Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Bu video, bilasizmi, bir vaziyatni ko'rib qoldim. Oxirigacha ko'rsangiz, gap nima haqidaligini bilib qolasiz, tushunasiz. Juda ham bir achinarli, ham kulgili, yig'laymi, kulaymi bu ahvolga, deydi. Endi kulgili taraf shundaki, xullas gap Londasi bitta magazin skidka e'lon qilgan. O'zini o'sha sotadigan ayollar ko'ylagi, kiyimi, har xil shu narsalariga asosiy shu kiyimlar, ya'ni qo'poroq qilib aytganda shu latta puttalar. Chunki katta skidka e'lon qilgan. O'shani bir-biridan eshitibmi yo e'lon berganmi, yig'ilishi borishgan. Shu kamida bir 300 ta 400 ta odam bor shekilli, undan ko'p bo'lmasa agar. Endi hamma gap o'sha skidkaga qo'yilgan mollarni, o'sha buyumlarni qanaqa qilib shu olganida, o'sha magazinga shu kirganida. Ur yiqit to'polon, man birinchi kiray, sen kirmaysan, mana shunaqa bir qator o'chiritga turish yo'q, yo mana bu yoshlari kattaroq ekan, bular olsin degan yo'q, yoki mana bu yosh bolasini tashlab kelgan ekan, bu olsin degan yo'q. Xuddiki bu emas, man avvalgi o'shani hammasini degandek talash, tortishish, qo'polroq qilib aytganda, ko'pkarini ko'rgansiz-ku, ko'pkarida qanaqa otlar bitta joyga yig'ilib oladi. Shu uni ham, lekin otlar o'zi kirmaydi shunaqa joyga. Shu chavondozlar orqasiga, oldiga urib, majburlab shu olib kirishadi, uloqni olish uchun. Xuddi shunaqa ko'pkari deysiz-da, mana shunaqa bo'lib ketgan. Videoni oxirigacha ko'ring, ko'rasiz. Endi bu nimasi bu, bilasizmi, yig'laydigan joyi nimada? Endi bizani ayollarimiz, endi meni kechirasiz, endi hamma ayollar emas. Endi shunaqa latta putta mana shunaqangi bir buyumga, mana shu mol dunyoga shunchalik o'chmi endi? Shu videoni ko'rib shunaqa tasavvur uyg'onadi deysiz-da, xuddi umrida ko'rmaganda, ko'rmaganini ko'rgani qursin deydi-ku, xuddi o'shanga o'xshab endi butun yopishib shu o'r yiqit to'polon qilish shartmi endi? Chetdan qaragan odamga shu chiroylimi endi bizani, shu o'zbek ayollarga? Xudo ko'rsatmasa, agar shu chet ellik bittayam turist, hozir turistlar rosa ko'paygan, bittayamtasini ko'zi tushib qolsa nima deb o'ylaydi? Shokka tushadi, shok bo'ladi. Nima ekan endi bu, deydi. Nima ekanki bu, jonini jabborga berib hammasi shu bitta eshikka 20 ta odam birdan tiqilgani, bu qanday izoh berishi mumkin, deydi. Shokka tushadi. Endi yana bitta yig'laydigan tomoni, endi bir tasavvur qilib ko'ring, shunaqa mol dunyoga har xil arzimagan bir latta bitta narsalarga uch ayollar qanaqa tarbiya berishi mumkin farzandiga? Endi mani kechirasiz-ku, shunaqa fikr ham keladi-da odamga. Siz nima deb o'ylaysiz, hurmatli azizlar? Shu narsa to'g'rimi? Buni sababi nima ekan bunchalik o'chlikka? Sabab nima ekan? Ya'ni shu, agar bittayamtasi ko'pchilik shu farzandlari bilan ham borgan bo'lsa kerak, o'shalar shu kuzatib turib nima fikr uyg'onishi mumkin, ularda tasavvur qanaqa bo'lishi mumkin, shu nima arzon bo'lsa shu topib olib, bosib urib yiqit qilib olish kerak deb o'ylaydimi? Yo shu boshqalarga bo'lmasa menga bo'lsin, maqsad nima endi shuna tortishib kirishdan? Birinchi man olay, man ko'proq olay degan bir ma'nomi? Shunaqa bo'ladi degan, to'g'rimi? Endi shuni nima qilmoqchi endi? Shu olib borib hammasini o'zi kiymasa kerak, o'zi birovga podarka qilmasa kerak, sotib pul qilsa kerakda, shunaqa deb tushundim man. Qancha foyda ko'rish mumkin? 1 million, 2 million, boring yana 10 million. Endi shumi bizani o'zbek ayollarni obro'yi shumi? Hammasini emas, meni kechirasiz ayollar, hammanglar bunaqa emassizlar, bilaman, lekin man bularga nima desa bo'ladi, nima desa bo'ladi? Agar video sal sizda taassurot uyg'otgan bo'lsa, bitta like bosib shundoq tarqatib qo'ying. Bu bunaqa ayollar kamaysin agar oramizda ko'proq bo'lsa. Videoni davomida ko'rib olasiz endi nima gapligini. Eshikni ochvoring, Dora, eshik. To'xtanglar qizlar. Qizlar.